dan turboda ketdi bolalar. Bu nima o'yin? O'ynaganlar bormi? Royali bor ekan bolalar. Grand Royal. Mana shu ham oqizmasa bo'ldi. Bilan mini bilan to'xtanglar bilan. Mini bilan minor bor bolalar. Mini bor, minor bor. 1.5 ekan bu. O'zimiz aylantirgan pulni qaytarib berdimi deyman. O, yana bir qator ochildi. Yana bir qator ochildi. Ber bitta. Bera qol endi bitta. Ha, bu yo'q, bila oxirida berib yubordi bitta. Yana bitta, yana bitta. 3x ekan bu. O, yana bittasini ochdik. 4 ta qoldi. Ya bular hammasi ochildi bolalar. Grand shunda qaranglar. Grand to'lsa grantmi? Yo'q, yo'q, to'lsa royal bo'ladi bolalar. Grand demak grand degan tushish kerak. Shunaqami? Yo, boshqacha narsasi bormi buni? Nima bo'lishi kerak tushunmadim. Nima bo'ladi? To'lsa royal bo'ladi. A grantga nima qilish kerak? 3x bo'ldi mana bu. 3x bo'ldi. Yomon emas. Mana shu tepadan ikkalasidan bittasiga bersa bo'ldi. 75 bor ekan. Hammasi 75 ekan. Oxirgi spin bilan давай. Bilan, bilan nima bo'lyapti bolalar? Nima bo'lyapti bu? Bilan nima bo'lyapti? Uchta qoldi. Unga bersa xo'p 2 bo'ladi. Unga berib yuborsa zo'r bo'lardi lekin. Unga bersa ham mayli, ikkalasiga bermasa ham. Bular 2 ga ham berdi bolalar. Ikkita qoldi. Grand, ha, bular grand degan tushish kerak ekan bolalar, xullas shuni tushundim. Agar bu ikkalasi to'ladigan bo'lsa, royalda. Shunaqami? Bittasini berib yuborsa, agar bitta beradigan bo'lsa, royalga yaqin, agar bermasa bari foydasi yo'q. Berib yubor bittasini. Ha, billa. Lekin gap yo'q. Bolalar zo'r o'ynab berdi. Kirganimizda yomon o'ynamadi. Ular shuncha narsa yuzdan bo'lmabdi. Shuncha narsa yuzdan bo'lmabdi. 75. 75. Ha, bu ham to'ladi, yoriladi xullas bolalar. Ha, tepadagi shamlar. Yana bitta. 75 dan ham berdi. Ular ketma-ket. Menimcha kirmaganimga bolalar bu o'yin kirmaganimga beryapti, adashmasam. Bitta bor. Yana ikkita bo'lsa, grant tushgan bola tepada. Grantmi? Yo'q, major, major, major ekan bular. Grant deb o'ylabman. Endi tepada major bor. Majorgacha yetib borsak ham bo'lardi. 75 dan zo'r bo'lardi. Voy. Yana bitta. Oxirgi aylantirish. Bular ikkita berib yubordi bolalar. Bitta qoldi. Bitta tushsa major bor. Agar yana bitta majorni yoniga beradigan majorni ochdik bolalar. Voy, bular ikkalasini ham ochdik-da. Bitta berish kerak ekan. Majorga xullas 5x bo'lar ekan bolalar. 5x degan jalab 10x bo'lsa 35 million bo'lar ekan bolalar bitta beradigan bo'lsa. Voy, bular oxirida berib qo'yganini qaranglar. Bitta beraver majorga. Majorga bir dona. Бля, tugadi. Tugadi. Bular bitta berganda lekin удар bo'lardi. Bu ham yomon emas. 150 o'ynadi manimcha. 28 bo'ldi. 10. Endi qochsak bo'ladi, bo'ldi. Joyida qochish kerak bo'ldi. O'yinda almashtiramiz. Kirmaganimga manimcha bu berdi-da. O'yinga umuman kirmaganman manimcha bo'ldi. Streamda ham yo'q, video video qilganman, eslolmayman to'g'risi.